Bu modelimizni nomi Ankara уголок imiz hisoblanadi. Размер lari 2.30 ga 3.30. Bu modelimiz qo'llari bunaqa ochiladi va спинка lari ham mana shunaqa ochilib, kattagina bo'ladi. Yostiqlarini ham ko'rayotgan bo'lsanglar, juda ham gulli, teksturasi juda ham chiroyli bo'lgan, uylarga o'zgacha chiroy beradigan dizaynda ishlab chiqarganmiz. Bu modelimizni oyoqlari 100% yong'oq daraxtidan qilingan bo'lib, качество si juda ham chiroyli. Bu modelimizni materiallari ichi 100% сосна dan qilingan. Materiallari bo'lsa, ko'rayotgan bo'lsanglar, Turkiyani dari modeli bo'ladi. Bir metraji eng qimmati 9 dollarlik material. Bu material juda ham sifatli, super мощный material bo'ladi. Porolon плотность larga keladigan bo'lsak, 28 плотность ishlatganmiz. Bu modelimizni narxini sizlarga 800 dollar qilib belgiladik. 800 dollarga kelib, bemalol do'konimizdan xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Dekabr oyiga juda ham katta скидка lar ketyapti. Assortimentimiz juda ham ko'p. Hammanglarni do'konimizga kutib qolamiz. Kelinglar. I just killed.